Oğlum perde yırttı. Saat 3:30 oldu ya. Bunaka vakti köçede ne işi var? Uyuyup uyumaya gitmeyeyim ben. Bu oğlun bala bulmadı. Bala buldu, bala. Bunaka demeyin dedesi. Oğlun beceri işler pul tapamandı. De. Keçesi de kirakı bürgendirdi. Ben onge ne iş mertayı tamam. Keçesi köçede yürüme gindi. Ana o. Sınıfdaşım var ki. Nasıl? Uşanı oğlunu yarım keçede pulunu tartı alıp uzunu bıçaklayıp getirdi. Tirikmiş kula. Ha tirik tirik. Yarım can bu kogende. Uzu şu oğlu bakardı ulanı. Nasırım uyulu vurup, sıkılı vurup, kesel bu kaptı. Keçe o gelinle var korup geldik. İlahım şifa versin ikkalasi ge. Oğlumuz gene hesap versin. İrtiraf uyga kesin. Keledi dedesi. Kime kalka borardı? Ha, irtirafga yakın kelip yolg'onini to'qiydi. İkkalamizni ham yosh bola qilib. Dada, oyi uxlama deylami? Nimaga kechqurun baqirasizlar? Akamni kutmanglar, akam tungi klubda o'rtoqlar bilan maza qilib o'tiribdilar, chakib, ichib. Nima? Qizim, sen qayerdan bilasan? Unaqa demaga. Akangga tuhmat qilma, jon bolam, gunoh bo'ladi. Yana tarafini olasan-a. Undan ko'ra qo'ng'iroq qil tezroq. Doiradan tashqari deyapti. Mayli. Mashinani kaltini olib chiq. Endi yarim kecha qaysi tun klubdan qidiraman bu ko'rnamakni. Bir pas jim tursang bo'ladi-yu qizim. Dadangni o'zi zo'r ushlab turaman. Nima qildi? Nimaga menga baqirasiz? Baqirma, baqirma. Dadasi. Hozir kelib qoladi. Ey, tovba, tovba. Oyur! Dede! Umidjon, geldin mi bana? Assalamu aleyküm. Yine okulamadın abi. Ne için vart etken abi? Benim kutmasına okulaylardı. İç gelmişsen? Ya çünkü var değil mi? Ne farkı var dede? Maşinanı kan demeyi dep geldin. Maşinanı uzu geldi. Avtopilot. Ümit. Senge hiç mert aytaman. Yarım keçe köçede yürüme gendim. Ha? Dede, değil mi? Uyda oturayım kızla yokşap, serial koruyup. Kere bursa dede. Hazır kızla uyda oturmayıp. Köçede yürüptüm lan siz akıllı. Ümitcan, bana. Akhra uz yetken susu. 10 yıl kütüp, hudadan sorup, o gelmem seni. O'g'il bola shunaqa bo'ladi. Qanaqa bo'lish kerak? O'g'il keldim senaqa o'g'il boladan. Nima karomat ko'rsatding, ha? O'g'il bola shunaqa bo'ladi deysan? Dadasi. Sekin bo'ldi. Ichgan odam bilan teng bo'lmang. Hozir kirib Umidjon damini olsa uxlasin. Ertaga bafurcha gaplasharmiz. Umidjon bola, turoq. Turoq. Xo'p. Siz yaxshi ko'raman, ha? Dedesi. Bunaka qilmang. Bunaqada kasal bo'lib qolasiz. Hey. Noqabil o'g'lingning dastidan bosh ko'tara olmay qoldim-ku. Nima qilay? Ha? Yana qachongacha yo'lini poylab o'tiramiz? Yana qachongacha yolg'onlarini eshitamiz? Ey xudo. Sendan shunaqa farzand so'ragandimmi, ha? Shunaqa farzand so'ragandimmi? Bundan ko'ra befarzand o'lsam bo'lmasmidi? Tavba qildim-di. Tavba de.
Esizden çıkıp kaldım. Bir payetle Allah ki, kançalar iltica kıyan ediyiz. Yaxshimisan, tuzingmisan? Oycan etkili. Bu masaya ayolunun ziyanı ödedi. Qolili. Mana 8 yil bo'ldi. Hali ham bolamiz yo'q. Siz ham meni to'g'ri tushuning. Bormagan doktorimiz qolmadi. Hammasi soppa-soqsan deydi. Lekin haligacha ham tug'a olmayapman. Nimaga sababi nima? Qo'y siqilma. Biz ham bir kun bolali bo'larmiz. Qachon? Qachon bo'lamiz, Shokir aka? Axir qiynalib ketdim-ku. Oyjon yuzlariga qarolmayapman. Qo'shnilarda gap so'zlaridan charchab ketdim. Shokir aka to'g'richini. Meni ko'rishsa, ana tug'mas xotin kelyapti deb qo'llarini bekes qilib ko'rsatishadi. Bolasini berishdan hazar qiladi. Qiynalib ketdim. Bugungi qilgan ishlaridan judayam sharmanda bo'ldim. Yer yorilmadi, yerga kirmadim, Shokir aka. Ey Xudo. Shu spreyda bittagina bola ber. Bizni nobit qoldirma. Odamlar oldida sharmanda qilma. O'zing qodirsan-ku Alloh. Mayli. Majruh bo'lsa ham mayli. Bitta bola ber Alloh. Shokir aka, ajrasha qolaylik. Javobimni bering iltimos. Hech qayerga ketmaysan. Aziza, yana kutamiz. Xudo bizni sinayapti. Oyimlarga o'zim tushuntiraman. Agar bo'lmasa bu uydan ketamiz. Kvartirada yashaymiz. Umid bilan yashaymiz, Aziza. Ketdi. Ketdi. Yaxshilab uxlating, onajonisi.
Bezovta bo'lmasin. Polvon bolam o'zimmi, dodam bolam meni. Hali katta bo'lsa, o'zim rostdan akasini mashina haydash o'rgatib qo'yaman. Voy, adasi, rosa qiynaldim uxlatishga. Shunchalik mehnatasizmi? O'g'il bolada. Hali ko'rasiz, onajonisi. Bu bizning hamma umidlarimizni amalga oshiradi. Hamma orzularimizni ushlatadi. Hali men bu o'g'lim bilan maqtanib yuraman, meni umidjonim deb. Mana ko'rasiz. Hozirda shunaqa erkalatsiz, katta bo'lgandan keyin nima qilasiz? Hech narsa demaydi. Zo'r bo'ladi onajonisi, hammasi yaxshi bo'ladi. Voy, dadasi, o'g'lingizga mundoq qarab qo'ysiz bo'lmaydimi? Tunov kuni bolalar bilan urush qilib ketdi maktabda. Endi onajonisi, o'g'il bola bo'lgandan keyin urushib, tepishib katta bo'ladi. U o'g'il bola o'zi uchun turib bermasa bo'lmaydi onasi. Dada, muzqaymoqqa bering. Muzqaymoqqa? O'rtoqlarim bilan kinoga tushmoqchiman. Polvon, polvon, uni turishini qara. Tayson, Tayson. O'zim bo'lib. Sizdan aylansin bolam. Qani? Buni oling. Bu o'zingizga. Xo'pmi? Ma'minisi o'rtoqlaringiz bilan marojniy olib yeyishingizga. Xo'pmi bolam? Ha, polvonim o'zimmi? Shopping. Faqat tez qayting-a. Dadasi, namuncha ko'p pul berdingiz? O'g'il. Sen aralashma. Bu o'g'il bola bo'lsa, o'rtoqlarini yonib uyalib yuradimi? Ha, undan keyin qizlarga ham aytyapti-yu, marojniy olamiz deb. Ularni yonida uyalib qolgandan ko'ra, yonida ushta olsin bo'lgani yaxshi. Onajonisi. To'g'ri tushunib turibman, lekin qiz bolani yo'qchilik, o'g'il bolani to'qchilik buzadi deyishadi. Endi yomon bolalarga aralashib qolmasin deyman-da, dadasi. Ne qara. Hali bu o'g'lim shunaqa yigit bo'lsin. Hamma ko'rib havas qiladigan bo'lsa, o'zi bitta dona o'g'lim bo'lsa. Men qarayman hozir. Xuddi bir 3-4 tasini to'g'ri tashagandek namuncha bu. Ana qilasiz. Bu meni o'g'lim, ota o'g'il bu. O'g'il bola, o'g'il bola. Hali zo'r yigit bo'ladi. Mana ko'rasan. O'zim o'g'lim. Umid bolam o'zimmi? Mani kelajagim umidlisi. Umid? O'g'lim, mashina haydaysizmi? Ha? Haydagisi kelyaptimi? Qani tushchi o'g'lim. Tez bo'l. Bu yoqdan aylanib o'tchi. O'tib ol bolam. Ha, polvon bolam o'zimmi? Kel o'g'lim. Qani? Kechik bor. O'rtaga o'tiraman. Ay, molodets. Polvonim mani. Qani Umidtoy? Qani o'g'lim? To'xta. Qani ketdingmi? Rulni o'zing ushlab olasanmi? Ketdi bo'lmasa. Sho. Chaproq, chaproq. Ha, ana. Bolam mani. Qoyil, qoyil. Dadasi. Abbey. Qani? Choy doling, shirinlik doling. Bu chelakka nima deyman? Assalomu alaykum, dada. Ya alaykum assalom. Ota o'g'il, qalaysiz? Yaxshi, yaxshi, yaxshi. Voh, voh, voh. Qani qa? Dada? Ha. Shu desiz, o'rtoqlarimiz bilan aylanishga boryapti-dek. Moshinangizga kalta ham kerak bo'lib qoldi, dada. O'rtoqlaringizni maqtanib qo'yuvdim. Umidjon. Ha, sizni haydovchilik guvohnomangiz yo'q-ku, o'g'il. A, dada, endi maqtanib qo'ydim. Men o'rtoqlarim oldi nima degan odam bo'laman? Voy, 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 voy. Ana o'rtog'im, Sanjarim. Moshinani mahallada uchirtir yuribdi-ku. Yo'q-e. Shunaqa deb yuribdimi? Ha, men ham bir haydasam maqtdi. Mayli. Hay, dadasi. Nima qilyapsiz bolani gapiga kirib? Chim, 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 chim. Sazasi o'lmasin, sazasi o'lmasin. Yomon erkalatyapsiz. Ana. Dada? Ha. Internet klubga ham bormoqchi edik-da. Shunga azini pulam kerak. Internet klubga ham bormoqchimisizlar? Qayil, qayil, yaxshi. Menga qarang, dadasi, to'xtang. Undan ko'ra ingliz tili to'garagiga borsin. Shunda ham kech-kecha bekorchi ko'chada. Telefonida ham faqat qizlarning surati. Xo'p, bo'pti, bo'pti. Ey, onasi. Ha, o'g'il bola katta bo'lib qolgan. Qizlar bilan gaplashadi, a? Ular bilan aylanadi, mehmon qiladi.
Ha? Mana, mana pulni olingda. Maza qilib o'tirib keling, xo'pmi? Abdu rahmat, dada. Bo'pti. Uzoqqa ketmasdan tezda qaytib kelgin. Bu nima qilganingiz? Buni tarbiyasi bilan jiddiyroq shug'ullanishingiz kerak. Bu nima qilganingiz, dadasi? Mushtdek bolaga mashinani kalitini berdingiz. Onasi, sen aralashma. O'qib nima ham qilardi? Nima qiladi o'qib? Ana, ko'chada o'qiganlar ish topolmay yuribdi-ku. Ha? Ey, meni ishxonamga mingtasi keladi har kuni. Ish so'rab, ish bering deb keladi. Ha, o'g'limiz katta bo'lsa, ishimni davom ettiradi. Do'konimni yurg'izadi. Bir ikki marta mahallani bolalar bilan burchakda cho'kkalab o'tirib nimadir qilayotganini ko'rdim. Shu nimadir chekyaptimi deyman, chunki har doim uyga ko'zi qizarib keladi. Yana xonasiga qulflanib oladi. Xavotirdaman. Onasi, hozir bu o'tish davri. Ha deb tergaversang, so'roq qilaversang, uydan bezib qoladi. Ha? Ey, keyin uydan qochib ketadigan qadar chiqaradi. Qo'y, o'z holiga qo'y. Dadasi, shuni bir telefonini tekshirsangiz bo'lardi. Sen qizing bilan shug'ullan. Ne pishirib mishig'ini o'rgat, ovqat qilishni o'rgat. Erkaklarning ishiga aralashma. Assalomu alaykum. Onajonim, yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Yaxshi o'tiribsizmi? Yaxshimisiz o'zingiz? Voy, mana oyim, mana oyijonim. Oya, shu azgina pul berib turing. Uncha ko'p emas, azgina. Bolam, kecha berdim-ku. O'tgan kuni ham olding. Endi ishlatadigan joyim bor edi. Shunga azgina pul yetmayapti. To'g'risini ayt. Shuncha pulni nima qilyapsan? Shu kamchiligingni ishlataman, ona. Bera qoling, oyijonim. Azgina bersiz yetadi. Bolam, menda pul yo'q. Borib dadangdan so'ra. Bermaysa? Rostdan pulim yo'q, o'g'lim. Nuqul har doim mana shunaqa deysiz. Pulim yo'q, pulim yo'q. Bermaysa? Dadangdan so'ra. Unda o'zingizlardan ko'ringlar. Dadasi, kechalari salqin tushib qoldi. Yana shamollab qolmang. Yaxshisi, yuring, uyda kutamiz. Yo'q, uyda yuragim siqilyapti. Nimagadir ko'nglim g'ash. Shu o'g'lingni qorasini ko'rsam, keyin ko'nglim xotirjam uyga kirardim. Sizni bu o'tirishingizni ko'rib, yangi kelinlik paytim esimga tushib ketdi. Yo'q, qo'y, gapirma. Shu siz ham ich etimni yeb yotibman. Hozir gapirmasam, qachon gapiraman? Bir umr og'zimga urib keldingiz. Esizdami? Yangi kelinlik paytimda siz ham shunaqa tong otar kelardingiz. Dadajon bilan oyijon xuddi shu yerda o'tirib sizni kelishingizni poylab o'tirishardi uxlamasdan. Men ularni ustiga qalliroq biror narsa olib chiqib yopib qo'ysam, dadam rahmatli Ayzaxon, siz kirib uxlayvering qizim. Shokirjon kelsa biz ham hozir tezda uyga kiramiz deb meni ovutardilar. Qaytar dunyo deb shuni aytisharkan. O'sha paytlar men ham bir yomon yo'lga kirib qolgandim-da, onasi. Ana endi buni tovonni to'layotibman. Avvaliga tirnoqqa zor bo'lib yurdik. Keyin mana farzand ko'rgandan keyin buni azobini tortayotibmiz. O'zi boshidan adashmaslik kerak ekan-da, onasi. Boshidan adashmasligi kerak ekan. Yaxshi ham yonimda sen borsan, onasi. Bo'lmasa adoyi tamom bo'lardim. Voy. Dadasi, ana Umidjon, yuring, uyga kiraylik.
Umidjon. Keldingmi? Bu safar qayerdan kelyapsiz? Endi anuncha tergayverasizlar. Nima men sizlarga yosh bo'lamanmi? Ha? Har kuni mashinada kutib o'tirasizlar. Nima endi? Sizga o'xshab so'tak bo'lib uyda o'tiraymi? Xotinlar yangasi bo'lib. Voy! Ha? Nima? Kimga so'tak deyapsan? Otang bilan unaqa gaplashma. Menga so'tak deyapsanmi? Qo'ringa. Voy! Voy dadasi. Dadasi. Nima qilyapsan? Dadangga qo'l ko'tarma. Uyatsiz. Jonimga tegdi hammanglar. Hammanglar jonimga tegdinglar. Dadasi o'rningizdan turing. Dadasi o'rningizdan turing. To'lib ketdi. Ketsam qutulamanmi? Ha, ketsam qutulamanmi? Ey, bo'lmay. Shoshma. Ey. Shoshma. Voy dadasi. Voy xudoyim, nima kunlarga qoldim, yo Alloh. Hozir. Hozir. Assalomu alaykum. Umidjonning uylari shumi? Va alaykum assalom. Ha, shu. Dadalar uydami? Uydalar. Gaplashib olsak bo'ladimi? Mayli, kiring. Dadasi? Dadasi? Chiqing. Keling. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Keling, keling, yaxshimisiz? O'g'lingiz Umidjon 2 yil oldin menga mashina olib beraman degandi. Katta miqdorda pul olgandi. Siz eshitgan bo'yicha siz avtosaloningiz bor ekan. Men avtosalonim bor ekan. Ha, hammaga shunaqa deyotdi-yu o'g'lingiz. Meni kichkinagina do'konim bor. U ham yaqinda sinovga tushdi. Nima qilishimni bilmay boshimni changallab o'tiribman, uka. O'zingiz o'g'limni qayerdan taniysiz? O'g'lingiz bilan restoranni tanishib qolgandi. Uni karlab pul sarflashini ko'rib, boyvachcha yigit ekan degandim. Uni sheriklari ham shu gapni tasdiqlab, men ishonibman uni ko'rib. Kim nima desa ishonaverasizmi, uka? Oldin surishtirib ko'rmaysizmi? A? Men qayerdan bilaman, siz hozir meni aldayotgandirsiz. Tavba qildim. Mana o'g'lingiz yozib bergan tilxat bor. Yaxshiami, o'sha paytda pul berishdan oldin o'g'lingizdan yozdirib olgandim. Uka, bo'pti. Mayli, kelishaylik, bir yo'li bordir. Hozir mana shu hovlimni sotsam ham bu pullarni to'la olmayman. Nimaga siz to'laysiz? O'g'lingiz to'lasin. O'g'lingiz oldi-yu pulni. O'g'lim 3 kundan beri uyga kelgani yo'q. Bilmayman qayerda yuribdi. Men bilaman, yuring, aka, men ko'rsataman. Qayerda hozir? U hozir 2 bolali ayolga ilakishib qolgan. Hozir uyida yashayapti. Voy olmasam. Voy olmasam. Nimalar deyapsiz siz? Qanaqa 2 bolali ayol? Dadasi? Voy olmasam. Bahorga chiqib to'y qilmoqchi edik-ku. Bo'pti. Bo'l o'zingni bos. Jonim, olib bermoqchi bo'lib turuvdim. Shoshmay tur, oldin boraylik, ko'raylik. Qayerda 3 bolali bolalar? Qayerda? Yuring, ko'rsataman. Bo'pti, bo'l yur. Baqirma, oldin borib ko'raylik, yur. Yur, qani. Yuring. Qani. Aziza, eshikni och. Aziza. Oyim ayda yo'qlar, bozor ichiga chiqib ketgandilar. Eshikni ochsang yana akamni qarzlarini so'rab kelishgandir. Bu nechinchi kelishi? Bilmadim, kecha ham kelishgan, sizning yuragingiz sanchadi deb oyim aytmadilar. Ulardan hech pul olgan ekan. Uy olib beraman deb zaklab bergan ekanlar. Dadamni katta firmalar bor, uy qurib sotadilar deb aytgan ekanlar. Ya tovba. Men hali shunaqa odam bo'lgan ekanman. Bilmagan ekanman shunaqa odamligimni. Voy. Dada, dorilaringizni olib beraymi? Yuragi sanchaptimi? Yo'q, qo'yaver. Hozir o'tib ketadi. Akang o'zi qayerda? Ichkaridan uxlab yozibdilar.
Nima kechkardan qulflab oladi? Menimcha. Dadas. Ke. Ha. Ana odam ko'rib qolmasin deb zo'rqa amallab kirib oldim. Rais oldiga ketdi. Hoyna-hoy arz qiladi. Endi nima qilamiz? Nima qilishni ham bilmay qoldim. Onasi balkim hovlini sotib to'larmiz ha? Hovlini sotganimiz bilan qarzdan qutula olmaymiz. O'zimiz qayerda yashaymiz keyin? Endi nima ham qilardik? Bir arzonroq bir xonali uy olamiz. Hovlimiz ham bir yaxshi joyda joylashgan, qimmatroqqa ketar ha? Necha yildan bir qarz to'laymiz. Bu qarzni oxiri hech ko'rinmayapti. Endi har kuni eshikni ichidan qulflab, berkinib o'tirmaymiz-ku dadasi. Onasi. Bu ham bir sinovdir. Ha, Mohina. Akangni chaqir. Teshikdan qaradim. Akam yerda cho'zilib yotibdilar. Ha? Umi, Umijon. Umijon, dadasi ko'taring, ko'taring. Dadasi ko'taring. Erkalik qilyapti debman. Onang shuncha aytsa ham ishonmabman. Ko'r ekanman-da. Nimaga bilmadim, nimaga seni shu yo'llardan qaytarmadim, ha? Adresingizni. Men sizdan pul so'rasam, har doim ortiq bo'laveradi. Men o'sha katta pullarni mahalladagi akalarga olib boraman. Nashona. Sekin-sekin uzoqqa qodir bo'lgan. Keyin bilsam, u juda ham katta pul turar ekan. Hadi, siz menga o'sha pullarni topib bera olmasdingiz. Keyin men o'sha pullarni topish uchun odamlarni aldayman. Uy olib beraman. Mashina olib beraman deb pul oldim. Nima qilay, ada? O'rganib qolibman. Qilmayman deyman-u. Lekin yaxshi. Qaldiroq tutaman. Men ham qizib nima qilayotganimni bilmay qolaman. Hadi. Menga aytsang bo'lardi-ku bir og'iz. Bir yo'lini o'ylab topardik. Seni davolatardim. Ha, bunaqa ahvolga tushmasdik. Hadi. Siz meni o'sha paytda tushunmasdingiz. Keyin urushib berasiz deb qo'rqdim. Endichi? Ha? Hech vaqtimiz qolmadi. Qolgan qarzlarni ham to'lashga pulimiz yo'q. Endi nima qilamiz? Ha? Hadi. Men agar shu yerdan tuzalib chiqsam, o'zim halol mehnat qilib pul topaman. O'zim qarzlarimdan qutulaman, dada.
Yani arzularım cüdeyim kattaydı. Cüdeyim kub arzularım, niyetlerim bu arada. Şunlarını amelge aşırasan. Arzularım üşeledi de öyle oldum. Afsus. Afsus. Mahalledeyim. Yürülmeyi kaldım. Başımını kurtarılmayı kaldım. Şimdi havalını satıştan başka ilaç yok. Adam en güzel. Güzel çıktın. Görgen geçirgen bir şey olsun. Güzel çıktın. Ben. Bir mübarek demeyin olsun. Ben. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Hukmmi? Kerak, kerak, o'tiring, o'tiring. Kerak. Ko'rdi. Duo qilinglar. Allohu amin. Men to'g'ri qotilgan bo'ldim. Yaxshimisiz? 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 Xudo xolasi mana o'g'lim o'qishini Amerikada davom ettiryapti. Amerikadagilarni tugatadi. Xudo xolasi. Qani, nochli. Bolani o'qitish kerak ekan. Ha, to'g'ri o'qitish. Boshligida bir soat ham bo'sh qo'ymagan. Xudoga shukr, mana natijasi. Baraka topsin. Yaxshi. Mani ham o'g'lim katta biznesni boshlagan. Baraka topsin. Ha. Zavod quryapti. Zavod quryapti. Mana shu xorijda, xorijga shu chiqqan mahsulotlarni eksport qilmoqchi. Rahmat. Ularga nazorat kerak ekan. To'g'ri. O'g'lingiz kasalxonada ishdim, tinchlikmi? Bu ara nima deydi? Narkologiya mı? Madrid'de alfa insan altını. Uşer, uşer. Ana kadar giyak var diye yatı diyen cahı var o. Cahı kârla görüşleriniz başka çıktı. Ha? Başınız ilgili kaptı mı? Ha Şakır Bey? Ali yani narkologiya mı? Kamakhaneden yakışı. Ya eğitken ki Şakır Bey uyuyla sot ediyen bu kapısı be. Yo'q. Menga qara, agar narxini kelishsak, o'zimiz olib qo'ya qolardik. Begina qilmas edik. Man katta o'g'limga olib bersam? To'g'ri o'ylabdilar. Bolalarga doim nazorat kerak, deb ularga. Nazorat qilmasangiz bo'lmaydi. Ha? O'tiring. Choy uchun rahmat. Mayli. O'tirsangiz bo'lardi. Ha, mayli, uzr, uzr. Endi meni boshimga tushgan bu bir sinov. Bandasi borki xato qiladi. Men ham bir xato qilgandirman. Yo, hammasi Allohdan. Ha, aytgancha, hovli sotib olindi. Yo'q, ha, sotildi. Yaqinda ko'chamiz. Yaxshilikda uchrashguncha. Nega o'tirsangiz bo'lar? Rahmat. Rahmat. Tinch bo'ling. Xo'p. Mana Adlat paga siz esmiysiz. Adlat paga esingizdan aytayotgan gaplari. Alaqada bundan mana shu narkoman o'g'li tupayli mani o'g'limni ushlab olib rosa Dokuz peki. Sizler mi? Şuna kılıyordu. Bu anda uğruşu bir bir maşını yarı geldi. Maşını yarı geldi. Şuna kılıyordu. Bu gününden beter bu oldu. Ali. Hale, hale. Ali. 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 Var mı? Ulaş dayı var mı? Evet. Size bak gibi ne var böyle?
Assalomu alaykum. Aleyküm assalom. Keldingizmi dadasi? Keldim, keldim. Sizing yaxshimisan? Tinchlikmi? Umidjonga biror gap bo'ldimi? Hozir mahalla guzariga borgandim. Orasam o'zim bo'ldim. Ustam bilan Baxtiyor kulishdi. Rosmanasiga ustimdan kulishdi. Men farzand o'stirib rohat ko'raman. Baxtli bo'laman deb o'ylovdim. Qurib ketsin hammasi ham. Dadasi, qo'ying bu gaplarni. Siqilmang. O'zimiz uchun ham yashashimiz kerak-ku. Mana Mohina yaxshi o'qiyapti. G'olib bo'ldi olimpiadada, xudo xolasa. Sen meni chalg'ataman deb o'ylama. Aziza, qayerda xato qildik? Qayerda xato qildik? Yo, o'g'limizga ortiqcha mehr beryapmizmi? Shu ham xatomi? Ortiqcha mehr berish, muhabbat berish, yaxshi ko'rish xatomi? Mana shunchalik harakat qildik, halol luqma bilan o'stirdik, katta qildik. O'g'ling firibgar, muttaham, giyohvand bo'lib o'sdi. Umidjonga homiladorlik paytim esimga tushdi. O'shanda ijarada turardik. Pulimiz yo'q edi. Bir kuni juda ham pomidor yegim keldi. Lekin pulingiz yo'qligi uchun sizni siqilmang deb aytmadim. Bozorga borib sotuvchilarga bildirmay sekingina bitta pomidor olib yedim. Nimaga menga aytmading? Qarz olib bo'lsa ham olib kelardim-ku, a? Nahotki shu bir parcha harom luqma ta'siri bo'lsa deb o'ylayman. Meni ham aybim bor. Yo'q, sen aytding, ogohlantirding. Men quloq solmadim. Talta aytirayotgan paytingizda men qattiq turmadim. Sizni to'xtatmadim. Yo'q, hamma ayb o'zimda. Unga ortiqcha e'tibor berdim. Ortiqcha muhabbat berib yubordim, erkalatdim. Mayli dadasi. Ko'p kuyunma. Xudo xohlasa hammasi iziga tushib ketadi. Hali kech emas. Yo'q. Bo'ldi, endi kech. O'g'ling piyohvand bo'pti. Firibgar bo'ldi. Endi kech. Unaqa demang. Xudo xohlasa Umidjon o'ylanib ketadi. Bunga ishonaman. Ilohim shunday bo'lsin, onasi shunday bo'lsin. Bele, choy qo'y. Guzardan choy ichalmadim. Hozir dadasi, hozir. Aka? Oyi. Assalomu alaykum. Sizlar? Yaxshimisiz? Yaxshi. Yaxshimisiz? Qachon chiqdingiz? Hozir chiqdim. Oyi. Oyim. Dada, men keldim, oyi. Dadam jonlantirish bo'limida oyim bilan. Oyim qarab o'tiribdi. Jonlantirish bo'limida. Meni uyga tashlab ketishdi, akangiz aytasan. Oye! Dede! Dedesi... Oğullarız, biraz bu sen kaldı mı? Yakşı mısınız? Yakşı mı? Dede! Dede canım, ben geldim.
dedeciğim. Amircan. Bana mı geldin mi? Geldim dede. Ondan keyin onang bilan singling senga omonat. Naqa demay dede. Naqa demay dede. Mendan keyin uyning kattasi sensan bo'lam. Onang bilan singlingga yaxshi qara. G'amxo'rlik qil. Senga topshirdim. Dadajon, unaqa demang. Hali yaxshi bo'lib ketasiz. Tuzalib ketasiz. Ha, umringiz uzoq bo'ladi. Dada, men endi unaqa yomon ishlar qilmayman. Yaxshi odam bo'laman. Sizlarni duoyinglarni olaman, dadajon. Meni kechiringlar, dada. Eshityapsizmi, dadasi? Hali tuzalib ketasiz. Aslida, sen meni kechirib olam. Seni to'g'ri tarbiyala olmaganim uchun. Senga to'g'ri yo'lni ko'rsata olmaganim uchun meni kechir. Hammasiga o'zim sababchiman. Yo'q. O'zi ko'p qiynamadim. Seni to'g'ri yo'lga boshla olmadim. Qattiq qo'l bo'lganimda balki bunaqa bo'lmasmidi. Dada, hammasi yaxshi bo'ladi. Bobonlarim daraxt o'stirguncha uni yon shoxlarini ayamay kesganda hayron bo'lardim. Ortiqcha butalab ketgan daraxtdan meva bermas ekan. Ha, ularni kesib turish, parvarishlash bog'bonning mahorati ekan. Ay. Men o'stirgan daraxt meva bermadi. Unaqa demang. Afsus. Meva bermadi. Dadajon. Dada. Dada, bizni tashlab ketmang, dada. Kim bor? Dadajon. Dada. Dadajon. Dada. Dada, ketmay, dada.